сообщение о том, что закрывается внезапно. To'g'ri, o'zining birdaniga yopilishi haqidagi xabar O'zbekistonda so'z erkinligining istiqboli borasida tashvish uyg'otadi. Erkin matbuot hozirgi Mirziyoyev hokimiyatining legitimlik asoslari, ustunlaridan bittasidir. Mirziyoyev davrida qandaydir yutuqqa erishilgan sohalar bu ommaviy axborot vositalari, qo'shnilar bilan munosabatlar va iqtisodiy sohada qilingan ayrim islohotlardir. Jumladan, valyuta konvertatsiyasi. Agar siz bu ustunlardan bittasini olib tashlasangiz, tuzumning legitimligi keskin qisqarib ketadi. Bilamizki, bu yutuqlar bilan birga ko'pgina kamchiliklar bor. Qolaversa, yangi muammolar ham qo'shilyapti. Xususan, korrupsiya va mustaqillikni himoyalash masalalarida. Ammo shunga qaramasdan prezident Shavkat Mirziyoyev rahbarligidagi hukumat faoliyatining ijobiy va salbiy tomonlari orasida qandaydir muvozanat bor hali. Ammo agar hozir so'z erkinligi borasida erishilgan yutuqlar boy beriladigan bo'lsa, bu ijobiy holatlar yo'qoladi va hozirgi tuzumning salbiy jihatlari bo'rtib ko'rina boshlaydi. Matbuot sohasida hozirgacha qo'lga kiritilgan erkinlik mutlaq erkinlik emas albatta, ammo Karimov davridagidan ko'ra ko'proq erkinlik. To'g'ri, o'zining yopilishi bilan hamma erkinlik yo'qqa chiqdi deb aytmagan bo'lardim, biroq orqaga ketish boshlandi. Agar ushbu trend davom etadigan bo'lsa, alaloqibat islohotlar davri tugab, Karimov tuzumiga juda ham o'xshash qattiq yakka hokimlik tuzumi qaror topishini kutishimiz mumkin. Oxirgi paytlarda ana shunday tendensiyani kuzatayapmiz. Mandan so'rashadi, nimaga yopildinglar deydi. Qaysi maqolalar uchun yopildinglar deydi. Mandan hech kim pul yetmay qolmadimi deb so'rayotgani yo'q. Qaysi maqolangiz uchun yopildingiz deyapti. Ya'ni bu nimani anglatadi? Bu maqola uchun yopilyapti degan tasavvur uji odamlarda paydo bo'yapti, jurnalistlarda, boshqalarda. Birinchi xayoliga shu kelyapti. Ya'ni nimani o'rganyapti deydilar, nimani kimdan unsin bosib qo'ydinglar. Mana shuni o'zi qanaqadir ruhiy tushkunlikni paydo qiladi. Boshqa jurnalistlarning ichida, boshqa ommaviy axborot vositalari redaktorlarining orasida va bu o'z-o'zidan erkin bemalol gapirishga o'zi cheklov qo'yishni boshlaydi. Eng asosiy anonisi mana shu. Undan keyin hali boya aytganimdek, demak, odatiy holga aylanishi bu juda yomon tendensiyaga aylanib ketishi mumkin. Yopilish, ochilish, yopilish, ochilish xuddi xonandagi litsenziya ham ber, ol, ber, olga o'xshab. O'zbek matbuotining holatini men asabiy holat deb o'ylayman. Bir tomondan erkinlik, blogerlar yozyapti, jurnalistlar, ikkinchi tomondan ba'zi saytlar yopilishi, kimgadir ogohlantirish bo'pti deydi, qaysidir xabar o'chirib qopti deydi. Natijada mavhumlik paydo bo'ladi jurnalistlarda, muharrirlarda bu erkinlik bormi o'zi yoki yo'qmi degan. Mana shu mavhumlik, ya'ni nimani berish, nimani bermaslik mavhumligi asabni taranglashtiradi. Odamlar bosimda yurishni boshlaydi. Qilaymi, qilmaymi? Aniq bir chegara noma'lumda. Nimani qilish mumkin, nimani qilish mumkin emasligi noma'lum. Shuning uchun kutilmagan bo'lsa, nimaiki noma'lum bo'lsa, kelajagi o'sha narsa odamlarni asabiylashtiradi. Men o'shaning uchun men hozirgi matbuotni asabiy holat deb hisoblayman. Tarang asabiy holat. Hozirgi o'zbek matbuoti bundan oldingi matbuotdan ko'ra ancha yaxshiroq. Lekin ichki senzura saqlanib turibdi. Bu muharrirlarni, bosh muharrirlarni, pul tikayotgan investorlarni ichida bor. Ular salgina qo'rqishadi o'z biznesidan yoki o'z egallab turgan o'rindan qo'rqishadi. Ichki senzura bor. Ba'zida tashqi senzura ham bor. Buni ham tan olish kerak. U kamaygan, lekin hech qayerga yo'qolib ketgani yo'q. Umuman olganda hozirgi o'zbek matbuotiga yetmayotgan narsa tahlil yo'q. Ko'plab OAV'lar bir-biriga juda o'xshaydi. Bir xil material chiqarishadi. Bitta yangilikni 10 ta axborot saytida ko'rishingiz mumkin. Bir xillik paydo bo'lyapti. Hamma bir-biridan ko'chirishga, bir-biridan copy-paste qilishga o'rgangan. Yangicha yondashuvlarni o'zi yo'q. Tahlil kam va umid qilamanki, kelajakda bunday tahlillar ko'payadi, paydo bo'ladi va o'zbek matbuoti rivojlanadi.